Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimizda turk biskvitini tayyorlash texnologiyasi. Bizga kerakli bo'ladigan mahsulotlar: 8 ta dona tuxum, 320 g'da shakar, 336 g un, 80 ml'da suv, 1 choy qoshiqda vanilin, 3 choy qoshiqda iste'mol vazelini, 3 choy qoshiqda jo'xori kraxmali hamda 2 choy qoshiqda razrixitil kerak bo'ladi. Biz avvalambor ishimizni tuxumni ajratib olishdan boshlaymiz. Tuxumimiz har doimgidek oldindan yuvilgan toza holatda bo'lishi kerak. Ana endi tuxumdan so'ng shakar solinadi va un. Unimizni ham elab solishimiz kerak. Mana unni ham solib oldik. Ana endi asta-sekinlik bilan razdrixitilimizni solamiz. Va jo'xori kraxmali. Vanilin. Va iste'mol vazelinini solinadi. Va suvimizni solamiz. Hamma mahsulotlarimizni soldik. Ana endi buni mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Ana endi asta-sekinlik bilan ko'pirtirishni boshlaymiz. Mana ko'pirtirib ham oldik. Quyuq nisholda holatiga kelishi lozim va biz bu biskvit xamirimizni oldindan tayyorlab olingan 22 diametrdagi qolipga solamiz. Massamizni solish jarayonida qolipimizning qoq markazini mo'njallab bir tekislikda qilib solishga harakat qilinadi. Sababi biskvitimizni pishganda tekis bo'lishi uchun. Qolipimizga ham solib oldik. Ana endi silikon qoshiqchalari yordamida biskvitimizni tekislab olishimiz kerak bo'ladi. Mana biskvitni ham qolipga solib oldik. Ana endi 140-150 darajadagi issiqlikka gaz pechiga 45-50 daqiqaga qo'yib pishiriladi.
biskvit ham tayyor holatiga keldi. Ana endi buni olib, qolipidan ko'chiramiz. Ko'rishingiz mumkin, biskvitimiz ham tayyor. Bu biskvitni o'z xohishingizga ko'ra bezatishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha.